Ronaldo'ga Masharipov o'ynaydigan jamoadan taklif tushdi. Rasman Roma Eldor Shomurodovga raqobatchi xarid qildi. Assalomu alaykum, siz bilan futbol olami kanali va biz davom etamiz. Hamyurtlarimizga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlarni sizning e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Shunday ekan, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib, ushbu dasturimiz kengroq tarqalishi uchun videoga like tugmasini albatta bosing. Biz esa ko'p cho'zmasdan navbatni yangiliklarga beramiz, boshladik. Roma Ola Solbakken bilan shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Norvegiyaning Bodø Glimt klubi hujumchisi Ola Solbakken faoliyatini Italiya A seriyasida davom ettiradi. Roma klubi norvegiyalik 24 yoshli hujumchi bilan shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Ola Solbakken yanvar oyida Rim klubi safiga qo'shiladi. Tomonlar 2027-yilning 30-iyunigacha mo'ljallangan shartnomaga qo'l qo'ygan. Orzuyim amalga oshishi uchun bor imkoniyatimni sarfladim va bunga erishdim. Endi Roma safida to'p suraman, nihoyat bu reallikka aylandi. Rim jamoasiga yanada o'sish va nimalarga qodirligimni ko'rsatish uchun o'tdim, deydi norvegiyalik hujumchi. Ma'lumot uchun, Ola joriy mavsum Norvegiya chempionatida 15 ta o'yinda 4 ta gol va 6 ta assistga mualliflik qilgan. Yevropa ligasida esa 5 ta o'yinda 1 ta assist amalga oshirgan. Avvalroq Roma qishki transfer oynasida Eldor Shomurodov bilan xayrlashishi mumkinligi haqida xabar qilingan edi. Hojimat Erkinov terma jamoadagi o'yinlar, Rossiyaning OFK'ga qo'shilishi va Osiyodagi eng kuchli termalar haqida gapirdi. O'zbekiston terma jamoasi va Moskvaning Torpedo klubi futbolchisi Hojimat Erkinov Rossiya terma jamoasining OFK'ga qo'shilishi borasida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Rossiyaliklar bilan o'yindan qoniqish hosil qildik. Biz yaxshi raqib bilan o'ynadik va bu borada tajriba to'plab bormoqdamiz. Uchrashuvda faqatgina gollar yetishmadi. Hamma o'z imkoniyatining borini ishga solib to'p tepdi. Shuning uchun vaziyatlar kam bo'ldi. Torpedodagi holatingiz to'g'risida nima deya olasiz? Yaxshi albatta, kecha keldim, to'liq tiklanishga ulgurmadim. Ertaga dam olishni rejalashtirganmiz. Shunda hammasi joyiga tushadi, dedi legionerimiz. Qatardagi mundialni tomosha qilib pul ishlashingiz mumkin. Kommentariyada ko'rsatilgan silka orqali ro'yxatdan o'tib o'z omadingizni sinab ko'ring. Uzbek Telegram kanalimizda esa har kuni 100 dollarlik konkurs o'ynaladi. Biz ushbu mundialdagi konkurslarimiz uchun ko'plab pullarni sarf qildik. Kanal manzili ham kommentariyada. Hoziroq obuna bo'ling va o'z yutuqlaringizni qo'lga kiriting. Bobur Abduxoliqov 3ta rekord o'rnatdi. Ikkitasini takrorladi. Yakunlangan mavsumni Belarus Oliy Ligasida o'tkazgan Bobur Abduxoliqov 26 ta gol bilan chempionat to'purari bo'lganidan xabaringiz bor. Ushbu ko'rsatkich orqali legionerimiz elitada 3 ta rekord qayd etdi va ikkitasini takrorladi. Ayni vaqtda u quyidagi natijalar bo'yicha tengsiz bo'lib turibdi. Mehmonda urilgan gollar 16 ta, legionerlar orasida mavsumning eng ko'p gol urgan 26 ta, legionerlar orasida gol plus pas bo'yicha eng yuqori ball 32. Shuningdek, Bobur mavsumdagi dubllar soni va uchrashuvda jamoasiga g'alaba keltirgan gollar bo'yicha o'rnatilgan rekordlarni takrorladi. Ronaldoga Masharipov to'p tepayotgan jamoadan qiziqish bo'lmoqda. Cristiano Ronaldo faoliyatini Yevropadan tashqarida davom ettirishi mumkin. Marca nashri bergan ma'lumotga ko'ra, Manchester United bilan shartnomasini bekor qilgan Portugalga Saudiyaning Al-Nassr klubi qiziqish bildirmoqda. Xabaringiz bor, ushbu klubda ham yurtimiz Jaloliddin Masharipov to'p tepadi. Yozda 37 yoshli hujumchiga Saudiya Arabistoni klubidan 7 yillik shartnoma taklif qilingandi. Ma'lumot uchun Ronaldoga Newcastle hamda Chelsea klublaridan ham qiziqishlar bo'lmoqda. Sizningcha Ronaldo qaysi klubga o'tadi? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. O'zbekistonda yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lish uchun nomzodlar e'lon qilindi va kuchli 4lik futbolchilari ajratib olindi. Bobur Abduxoliqov, Nasafdan Husniddin Aliqulov, Navbahorning yoqimtoyi Jamshid Iskandirov va Romada ishlari unchalik yurishmayotgan Eldor Shomurodov ushbu futbolchilar orasida yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lish uchun munosib futbolchi qaysi biri? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling, bizdan uzoqlashmang.